25-28 aprel kunlari kuchli yomg'irlar yog'ishi kutilayotgani sababli O'zbekistonning tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqini hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Bu haqida O'zgidromet ogohlantirish e'lon qildi. Xavf yuzaga kelgan hududlar qatoriga Qashqadaryo viloyatining 7 tumani hamda Surxondaryo viloyatining 10 tumani kirmoqda. Shuningdek, Samarqand viloyatining Urgut, Samarqand, Bulung'ur, Nurobod, Qo'shrabot, Kattaqo'rg'on, Payariq, Jomboy, Ishtixon tumanlari, Navoiy viloyatining Xatirchi, Navbahor, Nurota, Qonimex, Germana tumanlarida sel kelish xavfi bor. Bundan tashqari Jizzax, Toshkent, Namangan, Farg'ona hamda Andijon viloyatining tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqini hodisasi yuzaga kelishi mumkin. Ushbu hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar, dam oluvchilar hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlari so'raldi. Respublika hududi bo'yicha yomg'ir suvlari to'planishi ehtimoli bor. Bu esa hududlarda suv bosishiga olib kelishi mumkin.